ikkita bolam boramizmi onamni oldiga deb umidlarini uzib qolishdi. Shunchalik sog'inch ko'pligidan yo ko'p qiyinchilik mobaynida ikkita bolam, qaynsinglim o'g'illari, men bo'lib Moskvaga uchdik. Moskvadan tushganimizdan keyin xo'jayinim o'zlari kelib kutib oldilar. Dachaga olib borib joylashtirdilar. Erta keyin bir hafta yashadik. Eka borganimizda dachaga biz kirib bordik. Erkaklar ko'p ekan, erkaklar boshqa ikkinchi etajda yashashdi. Biza birinchi etajga joy qilib berishdi. Men, bolalarim, xo'jayinim birinchi etajda edik. Keyin bir hafta turdik. Ish topa olmadim deb xo'jayinim shunaqangi dedilar. Turkiyaga boramiz. Turkiyada o'rtog'im bor. Bizani kutib olib, uy-joy ta'minlaydi. Turkiyada ishlab, 2 yil ishlasak, keyin qaytamiz deb shunaqangi dedilar. Mayli deb, keyin Turkiyaga uchdik. Turkiyaga uchmasimizdan oldin, hali Turkiyaga ketmasligimizdan oldin xo'jayinim telefon olib kelib, uydagilarim bilan gaplashib olgan dedilar. Uydagilarim bilan oxirgi marta gaplashganim ana shu bo'ldi. Undan keyin qo'limdan telefon olindi. Undan keyin eng og'ir kunlarim ana shu kundan boshlandi. Turkiyaga bordik, samolyotdan tushdik, kutib olishdi. Kutib olishganda keyin mashinaga o'tirganimda bitta o'zbek odam, bitta turk odam soqollilar kutib olishdi. Mashinaga o'tirganimda ularning quroli bor edi. Quroldan qo'rqib ketib, keyin xo'jayinimdan so'radim. So'raganimda xo'jayinim bizni Suriyaga o'tamiz dedilar. Ana shu paytda keyin qo'rqib rosa bitta uyga olib borib joylashtirishdi. Joylashtirishgandan keyin faqat qulf kalit bilan kirib chiqadigan bo'ldim. Meni orqaga qaytaring deb g'urvat qilganim mobaynida. Bolalarim bilan qaytarib yuboring, ota-onam oldiga boraman deb 6 kun mobaynida tinimsiz g'urvat bo'ldi. Qo'rquvim kuchligidan ovqat ham yeya olmadim, suv ham icha olmadim. Keyin majburlab ko'p yalinib yig'laganim mobaynida xo'jayinim qaytarishga 2ta bolam, 3ta bolam bilan rozi bo'ldilar. Men dedilar, Bojon aka bilan gaplashay, agar rozi bo'lsa, ular masalani hal qilib bersa, orqaga qaytaramiz dedilar. O'yini keyin qulflab, ustimizdan qulflab, xo'jayinim internetga ketdilar. Borib gaplashib kelganlardan keyin yo'q, sen qaytmas ekan, o'rtoqlarim o'zi seni tinchitishar ekan. 3ta bolamga qiyomatda men javob berar ekan. 3ta bolani olib ketaman. Sen borgin kelmasa, sen shu yerda qolgin, seni ular o'zlari yo'q qilish, tinchitishar ekan deb shunaqangi dedilar. Undan keyin tag'in g'urvat qildim. Yalinishga tushdim. Ko'p qiyinchilik bo'lgandan keyin baribir 3ta bolamni olib ketib yotuvdi. 3ta bolamni qaytarish maqsadida. Kichik o'g'lim og'ir kasal bo'lganligi uchun 3,5 yosh edi paytda. Ana shu payt majburiyatdan bolalarimni qaytaraman mayli deb, o'zim til bilmayman. Faqat o'zbek tilini bilaman. Tojik tili, rus tiliga ancha qiynalardim. Kuch to'plab turib 3ta bolamni qaytarish maqsadida xo'jayinim bilan birga ketdim. Yo'lda ham faqat xo'jayinim kontrol qilib ketdilar. Yo'lda qochib ketadi bolalarni olib degan nimada qattiq ushlab bizani shu Suriyaga olib kirdilar. Suriyaga kirdik. Erta ham shu o'zlari qurollangan katta mashinada kelib kutib olishdi. Xo'jayinim 72 kun Suriyaga kirganimizdan keyin xo'jayinim 72 kun
shu ketganlarcha 72 kun kelmadilar. Iroqqa degan joy bor ekan, ana shu yerga bizni maqorga olib borib qo'yishdi. 72 kun mobaynida katta o'g'lim bilan ketganlari uchun o'g'limni kutdim. O'g'lim 72 kunda keldi. Xursand bo'ldim hammasiga. Boshqa shaharga borib, Tapqa degan shaharga borib joylashdik. Xo'jayinim uy-joy qilib, hammasini ta'mirlab bizani joylashtirdilar. Tashqariga olib chiqib pichoq tiragan kunlari ham bo'ldi xo'jayinimni. Avtomat tiragan kunlari ham bo'ldi. Bu g'olakandozdagi Ahmadjon Qobilovni Ag'da yo'qotib qo'ydim-ki, Ag'da tamom boshqa odam edi. Ag'da tamom boshqa odam edi, kontrol qilib toza qattiq turdi. Aqqa borganimizdan keyin turmush o'rtog'im bilan 10 oy yashadik. 10 oy yashadik, 10-oy jangga ketgancha qaytib kelmadilar. Qaytib kelmadilar. Tinimsiz bombalar yog'ilgani paytida kichik o'g'lim Abdurahmonni 13-kuni 1 yosh bo'ladi. 13-may kuni 5 yoshga to'lib 6-yoshga qadam qo'ydi. 21-may kuni kechasi qattiq bomba yoshkadan askolkasidan yaralanib больницаga olib borgunimcha nobud bo'ldi. Kichik o'g'limdan ayrildi. Bu qizim Farangiz o'yim yoniga bomba tushganligi mobaynida bombani kiygan zarbiga boshidan qattiq lat yedi. Sochlari to'kilib ketdi. Bu o'g'limni qo'liga shu valnas otib yuborgan paytida askolka kirib qo'li ancha nima bo'ldi, qiynaldi. 2,5 yil mobaynida ko'pchilik bilan gaplashdim, ko'pchilik bilan yashadim. Tojikistonliklar asosan Isfara, Xo'jand, Dushanbe, O'zbekiston, Qirg'iziston. Asosan o'zbeklar, keyin Dageston, Checheniston ayollari ko'p. U ayollar hammasini turmush o'rtoqlari bilan borishgan, bolalari bilan borishgan. Turmush o'rtoqlari jang holatda nobud bo'lishgani uchun boshqa turmushga chiqishgan. Ana shu yerda tag'in farzanddor bo'lishgan. Ko'pchiliklari 4 yil, 3 yil, 5 yil hijrat qilganimizga shuncha bo'ldi deb hamsuhbat bo'lgan paytimizda aytishardi. Shu o'tgan 4 yil, 5 yil mobaynida 2-3 farzanddor bo'lishgan. Siriyani shu televizorda axborotda shu ko'rsatishardi. Haqqoniy jang maydoniligini Tojikistonda yashab yurganimda bilardim. Ana shu bilganligim uchun turmush o'rtog'im shu Turkiyada shekka kiramiz deganlarda qo'rquv ana shunda bo'ldi. Shunchalik qattiq qo'rqdimki, farzandlarimdan ayrilib qolaman deb qo'rqdim. Ana shu uchun jon jahdim bilan harakat qildim, ularni qutqarib qaytarishga. Shuncha harakatlarim bo'lsa ham baribir shu otilgan bombalardan bir farzandimni yo'qotdim. Bugungi kunda 2 farzandim bilan mana qaytib Xudoga shukr Tojikistonda o'tiribman. Men ularga aytadigan gapim shuki, tinch, hech qanday foydasi yo'q. O'z vatanlarida yashaganlari afzal deyman. Nimagaki 2,5 yil mobaynida o'zimni vatanimga qaytishga shunchalik harakat ko'p bo'lgani mobaynida
oxirgi paytda umidimizni uzuvdikki, ikkita bolam boramizmi onamni oldiga deb umidlarini uzib qolishdi.